Aka jinnimisiz? Ko'zga qarab chiqmaysizmi? San urganing holva. Bu yoqqa yurga. San Yo'q. urganing holva, san urganing holva. Bular soqqan soqqa yuryapti. Modern Systems nomerini qarang-da. 774 774 telefon nomeriga bosilib olibdi. Yur bu yoqqa. Lolani ochilishini ko'rganmisan? Uning holva qarab tur. Zo'r. Dahshat. Ko'rasan, ko'rasan, umr davomida ko'rayotgan darvozalaring holva. Bu секционный darvoza deyiladi. Ko'rasan? Tepaga ketsa deb pastga tushirgan kelsa pastga tushgan, pastga tushadi deb секционный darvoza bo'lgan deydi. Qo'l bilan ushlamaydi, qo'l bilan ushlamaydi. Tayyorini ko'rgin, kichkinasini ushlayverar ekansan, kattasini ko'r, mana. Mana tayyor, ochasan, yopasan. Modern Systems bu. Yur bu yoqqa. Tushunmadim. Buni ovozini eshitib ochding-da, to'g'risini ayt. Dushovой kabinkani dodasi mana shu bo'ladi. Yoptir. Sexga kiramiz. Nima hali ham kirilcha yozilgan bu? Lotincha yozuv deb polli bolalar o'sha yerdan chiqmay qo'ydi. Bunday mana bu ishlatib qo'ygansan, o'zing hali telefonda gaplashib yursan, yig'ishtir, to'g'ri ishlasa ishla. Oho. Ko'rasan, ko'rasan, sex baribir sexda, Zenit, Yunusobod, Hasanboy, hamma boylar mana shu yerdan narsa zakaz qiladi. Chunki bu modern sistema, tushunyapsanmi? Agar mani nomimni aytib kelsang, 10% gacha chegirma ham berishyapti. Ha, zo'r ekan. Ha, o'shaning uchun yo'lda ehtiyot bo'lib yurish kerak. Har qayoqqa urilib yuravermasdan odamlar. Bo'ldi, bo'ldi. Eslab qoldingda, Modern Systems. Agar o'rtoqlaring bilan kelib katta объемli narsa olsang, 200 millionlik narsa olsang, chet elga putyovka ham qilib berishadi tur kompaniyada. Men o'zim necha marta chiqib keldim u. Ha, jononlar bilan borgandirsiz? Aytyapman-u, san urganing holva.